Так, hammalarga assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan Nagado Gaming kanali. Xo'sh, bolalar, bugun 12 ming Bullcoinga open case qilamiz, bolalar. Xo'sh, sizlarga balans to'ldirishni ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yoqda kriptovalyutalar bor. Bu yoqda esa bank kartalari. Sizlar 150 mingga to'ldirsanglar, 930 Bullcoin beradi. Lekin Nagad promo kodini kirgizsanglar, sizlarga ko'proq Bullcoin beradi, ya'ni 930 yoki 960 bo'ladi yoki 1000 dan oshadida, xullas. Bilmadim aniqini. Так, Nagad yoki Nagado promo kodini kirgizinglar. Xo'p, yana tushuntirib o'tib ketaman. Bu yoqda keyslar bo'limi bor, bu yoqda o'yinlar bor. O'yinlarni o'ynab, так что 7 tikasizlarda, mana bu yoqda shu uchtasini tanlaysizlar, 9 olasizlar, ko'rdinglarmi? Osongina tushunsanglar ham bo'ladi oson. Bu yoqda Bull Pass bo'limi bor. Bu yoqdan case ochsanglar, o'zi beradi. Bu to'lib to'lib boshlaydi. Xuddi RPga o'xshab. Xo'sh, bu yoqda keyslar bo'limi bor, bolalar. Nagato promo kodini kirgizinglar, chunki foydali. Video davomida videoni ko'rib borsanglar, oxirigacha ko'rsanglar, sizlarga 50 ta odamga ishlaydigan promo kod qo'yganman tekin. Tekin pul solmaydiganlar uchun tekin promo kod qo'yganman. Sizlar ularni ochishinglarni tavsiya beraman. Va albatta videoni oxirigacha ko'rsanglar faqat. Bu yoqda ham bepul keyslar bor, ochsanglar bo'ladi. Bepul keyslarni pul solmaydiganlar uchun. Так. 003. Xo'p, keyslar bo'limiga o'tamiz va bunda open case boshlaymiz. Ha, yana bitta narsa, Telegram kanalimga o'tinglar, obuna bo'linglar, chunki bu yoqda tekin promo kodlar har kuni tarqatiladi, mana ishonchli beriladi, bolalar. Tez chiqib yubordim, uzr. Короче, bolalar, Telegram kanaliga o'tinglar, sizlarga kerakli promo kodlar shu yoqda bo'ladi. Tekindan tekin 660 RPni pulini chiqarib olganlar ko'p bo'ldi kanalimda. O'shaning uchun o'tib olinglar. Ha, yana aytgancha, YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu videoda promo kod beraman. Ya'ni ham videoda ostida bo'ladi promo kod, ham videoda ichida bo'ladi va kommentga eng ko'p layk yiqqan odamga, kommentiga eng ko'p layk yiqqan odamga 69 talik promo kod beraman. Xuddi shunaqa promo kod beraman. Ekranda chiqsa chiqadi, bo'lmasam montajga eringan bo'laman. Так что так, bolalar, o'shaning uchun layk to'plashni boshlanglar, kommentariy yozinglar. Eng zo'r kommentariyaga, ya'ni layk ko'p kommentariyaga promo kod beraman 69 talik. Xullas, layk to'planglar. Tanishinglarga tarqatinglar, chatlarga tarqatinglar, layk bosib yuboringlar shu kommentga deb. Xullas, o'zinglar bilganinglar qilinglar. Ko'p gapirib yubordim. Unda open case'ga o'tamiz, bolalar. 50 ta odamga ishlaydigan promo kod chiqadi. Bu videoyimni rekdan ko'rayotgan bo'lsanglar, qaysidir YouTube'da o'zidan ko'rayotgan bo'lsanglar, сразу hozirda o'zida Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada qoldiraman lenta qadab, chunki Telegram kanalga o'tsanglar, mana shu promo koddan beraman men. Eng ko'p komment to'plaganga, eng laykiga layk, kommentiga layk to'plagan odamga, ya'ni. Xo'p, noltaga ochishi mumkin shu anaqa кейси. Shunda Telegram kanalimga o'tib olinglar, oddiy YouTube'da o'zidan kelganlar, chunki Telegram kanalimga birinchi ссылка si tashlanadi. Birinchi ссылка si tashlanadi va obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysanglar, sizlarga chunki foydali bo'ladi. 50 ta odamga ishlaydigan promo kodni tezda 50 ta odam olib oladi. O'shaning uchun sizlar ham birinchilardan bo'lib Telegramga o'tib olinglar. Xo'sh, open case boshlaymiz. Sekin-sekin 12 ming Bullcoin'da biza kattaroq risk qilib, iloji boricha ko'proq case, ko'proq UC chiqarib olishga harakat qilamiz. Hozircha yo'q, 3700. 6000 balans qoldi, bolalar. 5900 yaxshi. 7000 balans. Чё-то bu case bermaydiganga o'xshayapti. Так. Qaysi case? Mantidan ochaylikchi. Mantiq case'ida 830 ta gaz. Bu videoga like bosib qo'yinglar, chunki like biz 100 tadan oshsa, yana yangi video chiqazib, yana. Xuddi shunaqa ko'proq odamga promokod tarqatishga harakat qilamiz. Ko'proq odamga ishlaydigan promokod tarqatishga harakat qilamiz. 1400 nechaga ochdik? 830, yaxshi. Да, yaxshi. Manimcha endi bermasa kerak. Yana bitta ochib ko'raylik, mayli. Да, bermagan. Xo'sh. 7000 ni biza ko'tarilishimiz kerak. Qaysi keysdan ochsak bo'ladi? Mana bu keysdan ochaylik, qani. Пропуск bilan. Пропуск bilan ham нормальный beradi bolalar, так. Yoki пропуск, mana ko'rayotganinglardek 5,5 ming. 10 000 bo'ldi balans. Yaxshi, xo'sh, mana bundan ochaveramiz. Necha beradi, hozir ko'ramiz. Так, o'rtani tanlaymiz. Так, ochil endi 2,5 mingmi? Да, yaxshi. Так, buni upgrade qilamiz. Xo'p, bu pichoqlar o'zimda bor. 2,5 mingda 4000 обмен qilaymikan? Yo'q, kod qilsa boshqa. Так, mayli, 4000 emascha, 4000 deb yubormaylik. Nafsni qisib turib, mana bundan 70% ga qilib qo'yaveraylik. Tinchgina. Так, bu pichoqni sotamiz, bolalar. 13 800 bo'ldi. Bizani balans 12 000 edi boshida. Hozirda 1000 foydadamiz. Так, endi mana bu 399 lik keysdan 10 talik ochamiz. Gas. Ну, 391. 2000. 2000. Ber endi 6900, yaxshi. 13 000. Ну, yana 13 000 bo'lib qoldi, axuye. Ну, balansimiz qaytib berdi. Ну, tishlab to'playapti, eng qizig'i bolalar, tishlab bor bizada. Mana shu keysdan yana ochaylik-da. Mana shu keys чётко beryapti bu. Hozir чётко berdi. Так, pichoq beramikina bolalar? Pichoq, pichoq, pichoq. Ey, yo'q, pichoq bermagan. 1600. Ну, tez ochish qilamiz. Ну, tez ochdi, хотя бы перчатка berdi-da ikkita. Да, yana bitta tez ochish. 900, yo'q. Tez ochish yana bitta foyda berguncha ochaylik. Bitta foyda berguncha нормальный. Так. Foyda berdi. A, bu drop ko'pincha ikkita, uchta yediradi, bitta beradi. Ko'pincha shunaqa. Ko'pincha shunaqa bo'ladi. 3000 lik pichoq yaxshi, upgrade qilamiz buni ham. Upgrade ga qo'yamiz. 4000 necha yuzlik, 4000 shuni qo'yaylik хотя бы. Давай endi, yaxshi. 4225 desa хотя бы 6000mi? 6500 ga ko'plik qiladi. 6300. Yaxshi bo'ladi. Ну, bizaga yetadi bolalar, 6300. Necha? 16 000 bo'ldi, yaxshi balans. PUBG ga o'tamiz endi, PUBG ga to'lamiz. Так, PUBG ga o'tamiz. Albatta bola, balans to'ldirayotganda Nagado promokodi orqali to'ldiringlar. Nagad promokodi orqali to'ldiringlar. Sizlarga 20% qo'shimcha скидка beradi. Sizlarga kerak bu promokod. Так. Biza BMWdan ochaylikmikan? Yo'q, BMW yedirish ham mumkin. Давай 399 likdan. 10 talik. 3990 ga. Yes. Skar berib qo'ysami? Skar bersam, блять, нормальный roq narsa ber хотя бы. 1800, yo'q. Tez ochish qilamiz. 2700, yo'q. Yana bitta ochaylik. Bersa bermadi, bermadi. Офигеть, yedirdi. Ochishlarni maslahat bermayman bu keysni. Xo'p. Давайте Suparisidan. 10 talik. Yes. Mushuk bermaganini qaranglar, bitta ham. Давай yana bitta. 1600, yaxshi. Давайте yana bitta, keyin chiqamiz. 900. Undan ko'ra Standoff yaxshi beryapti, bolalar. Standoff четкий beryapti. Megalodonni 10 talik. Поехала. Ехала, bola, ехала. Блять, tush endi, мифик lar, мифик lar, tush, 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 tush. 9000, офигеть. Nima tushdi o'zi? Mana bu tushdimi, 4 minglik? 11 000. Ну, ozgincha zarar. Ozgincha, ja ko'p emas u, ozgincha endi. Tez ochish 1200ga 800 yaxshi. 1200ga 1295 yaxshi. 1300ga почти aka. Так, 1400 yaxshi. Так, yana 1400. Yana bitta. 600 endi yedirdi. Berdi. Yedirdi. Yedirdi. Yedirmadi. Ana, ikkita berdi. Ha, ikkita bermadi, bitta berdi. Ну, mana bu yerdan olamiz buni. Ехала. 2000 yaxshi. Так, 2000 desa, yana upgrade qilamiz, nima ham qilardik. Manimcha, endi yedirsa ham kerak. Yo'q. 2000da 3000 qilaman deb yedirib yuborsam a. Ехала. Aytdim yediradi deb endi. Ko'p o'ynab yubordikda. Ну, mayli. Xo'sh, давайте megalodon ochamiz yana. 10 talik. Gaz. Ехала, bolalar. Nima, kim nima deyardi? Ani AVM nechi? U 7000. Ну, bo'ladi. Ехала пропуск bilan. Nima deydi? Anu, давайте yana bitta. Иха, иха да, иха. Ехала deyardi. Иха. Давай, ехала, jigarlar yana. Right, pichoq, pichoq, qanaqa pichoq bu? 6500. Ozdan oz qaytaribdi. E, пропуск bilan. 6000. Да, endi yetmaydi. Nechta bo'ldi? 33 000. Necha beradi deb o'ylaysizlar? Ну, хотя бы 20 000, 25 000 qilsa yetadi biz. 3000 berdi. 3000ni 4000ga обмен qilamiz. O'tadi. 4000da 4000ni 6000ga обмен qilamiz. Yetmaydi. Бля, qanaqa, qanaqaman, e? Tinchgina olavermaymanmi? Ну, давай. Ay, sizlar ham qanaqa кейс ochishimizni yozib ketinglar, bolalar, o'shanga qarab ochamiz. Men ham qisib qolyapti-da, ko'ryapsizlar, zarar beryapti, foyda beryapti mani кейslarim. Ну, bu men ochadigan кейslar. Endi sizlar ochadigan кейslarni men bilmayman. O'shaning uchun yozib ketinglar. Sizlarni hamma kommentinglarni o'qib chiqaman albatta. Ехала, yana bitta. Yaxshi. 5000. Mana shu кейsni o'zidan chiqarib olsak, bolalar, yaxshi. Yana bitta pichoq. Yo, bermadi. Yo, chuchvarani xom sanabsan dedi-yu, ну berdi lekin. Unda yana berdi. Так. Bunda ozgina zarar, bunda yaxshila zarar, bunda esa foyda. Ozgina foyda, ja ko'p emas. Ha, yana ba'zilar aytadi, bolalar, ovoz qanaqa programma, o'zingiz ovozda gapiring deydi. Shu ovozimni ovozim ham hech qanaqa programma yo'q, bolalar. Такой, ну, o'zim ovozim bu, bolalar. Такой g'alati. Такой g'alati. Ну, ovoz o'zgartira olaman desa ham bo'ladi-da. Ovoz o'zgartira olaman men. Buni ko'proq анимешник lar tushunadi. Анимешник lar. Так. Чё-то bermayapti, bolalar. 905. Пропуск bilan. Yig'il, yaxshi. Yaxshi ish. Yaxshi ish, чёткий ish. Yana kim ismi bilan ochaylik, qaysi кейс ni ochishimizni aytsanglar, ham nima deb ochishimizni aytinglar, ham кейс ni, ham qanaqadir nimadir. Masalan, "Награду сила" deb ochaman, hozir nima beradi, ko'ramiz. Ну, masalan, BMW oching va nimadir сила deb ochsanglar, nimadir сила deb oching desanglar, ochaman. 2000. Блин, награду сила ber. Чё-то награду сила emas shekilli bo'ldi, berdi. 400 foyda berdi. Награду сила, давай. Давай, награду сила. Voy, бля, men сила emasman ekan, bola. Награду сила, блядь. Voy, jallod. Награду сила. Награду сила. Qiziq. I bunda bermadi, bola, bermadi. Награду таракан сила. Таракан ham emasman ekan. Награду chumoli сила. Afiga xo'rlanib tashladim u, bola. Награду пидор, блядь. Пидор ham emasman ekan. Блядь, награду качка zo'r, блядь. Таракан uslubida, давай. Yo. Награду eng zo'r buldroper. Давай. Нихуя себе, buni ham bermadi. Награду gul so'xta. Блядь, bermadi. Награду zo'r. Офигеть. Награду hech balo. Награду hech balo. Hech balo emas награду ana. Voy, бля. Uchta pichoq berdimi? Ikkita pichoq bersa. Награду hech balo emasman ekan, bola. Bir tiyinga qimmatman ekan. Офигеть. Эх, бля. Ну, блядь, rostdan bir tiyinga qimmatmanmikin? Награду bir tiyinga qimmat, давай. Yaxshi, bermadi, bola, ko'rdinglarmi? Хотя бы 2 tiyinga qimmatman ekan. Hazil. Так. 2000 bir coinimiz bor. Hozir eng oxirida tishni ochamiz, bola, tish bor bizda. Награду ехала. Блядь, награду chumoli. Yo'q, chumoli emas ekan, bola. Награду таракан. Таракан emasman, chumoliman ekan, bola. Так, kommentariyaga yozsanglar, sizlarni ham isminglarni aytib, open case qilib beraman, bolalar, aytgan кейс larda. Давайте награду Peter. Ko'rdinglarmi, Peter emasmi? Награду Peter Pan. Peter Panman ekan, bolalar. Так, xullas, mana buni ochaylik-da, 84 ming bo'pti. Так, necha beradi? 5000 ber хотя бы, да, 5000. Yetadi, 5000 ko'p emas, 5000. Voy jala. A, internet. Internet слабый. Так, mana bu shaxsiy kabinetga o'tdi bu. 9000. Офигеть, yaxshi. Man 9000 beradi deb вообще shuni ham o'ylamadim. 13 mingga, yo'q, 13 mingga emas. 13 mingga emas, bo'ldi. Что-то xato qilmay, хотя бы 12 ming, 11 mingmi? Да. Yaxshi, мужик. Bizada 13 ming bor. 13 mingda risk qilamiz. Bitta oxirida mayli. Oxirida risk qilamiz, bola. Ну, yesa yedik, yemasa yemadik, bolalar. Так, ikkita shuni ochamiz. Yexila, jigarlar. Kimnidir ismini aytib ochishim mumkin edi hozir. O'shaning uchun tezda kommentga yozib qo'yinglar. Так, yexila. Yexila 5000 bittani pulini berdi. Офигеть. Bitta ochamiz. Ну, risk qilmanglar sizlar. 4000 bu. Да, 4000. Yana bitta ocha olamiz ekan. Так, ketdi yana bitta. Ber, yana bitta ketdi. Ну, yig'ilib, блядь, ber. O'tish kerak, o'tish kerak, o'tish kerak. Unga emas, voy. Так. Oxirida yana bitta ocha olamizmi shunda? Nechi? Beradimi pulni? Ber, блядь, ber. Ber, datti bani. Datti boyo. Bermadi bo'ldi. Bo'lib qotdi. Berdi mana. Давай. Datti bayo deb ochamiz. Datti bayo Naruto gap. Naruto, Naruto. Naruto. Bermadi bo'ldi. Naruto. Так, ko'ryapsizlar. 5000 bugun turibdi-yu. Yo'q, 5000 yana bitta ochamizmi? Yo'q. Ko'ryapsizlar bo'ldi, ha. 1500 bitcoin bor, risk qilmanglar, risk qilmanglar. Umuman risk qilmanglar. Chunki riskni oxirini ko'rdinglar, mana manga o'xshab, блядь, hech balosiz qolasizlar. Man ko'rib risk qilmasdan faqat kichkina shunaqa ozgincha zarar, ozgincha foyda qilib yuraversanglar ham bo'ladi. Unda sizlarni hech kim majburlamaydi. Risk qilmanglar, umuman bermaydi. Voy, qotishni ko'rdinglar. Короче, ko'rdinglar videoda. Xo'sh, promokod chiqqan bo'lishi kerak, da chiqqan bo'lishi kerak. 50 ta odamga ishlaydi. Shu promokodni olinglar, kayf qilinglar va yana komment yozinglar. Eng ko'p like to'plagan kommentga sizlarga bitta 69 lik promokoddan beraman. Gaz bo'ldi. Hammalarga xayr, sizlar bilan Nagado Gaming bo'ldi.